Cancal boşlandı. Masjidler ikiye bölünüp gitti. Domlanı aldı da. Abdullah Domlanı aldı yürgen. 18'in yanımda yürüdü deydi. Özüm karadım. Hemen asasını kıbırgen ben deydi. Kelim siz adaşken zip durdum ben geliydi. İndi ben kete uğramız. Şimdi keltek yiyip ularge yiyen keltekimizge karşı cevap kaytarsak bizni kubrat diye birisin mi deyiş yaptı. Oy. Yani ya umurumuzge Allah Teala baraka versin. Ulipet adancım çoğu adam. İmam Bogerliği için o caydaki bolalar, fikri düşünceleri uçtaki adamlar. Yani 29 minitlik yapım var. Yaplaşkanımız var. Turuttu o mende. Oştaki Abdullah Damla. Acayip bir misal keltirdi. Biz borganda şu misalla aytdi. Masjidga kelasizlar, boshga shapka bilan keladi deydi. Shapka bilan keladi, masjidga kiradi. Namoz o'qiyotganda shapkani yechib qo'yib namoz o'qiydi deydi. Ushlarga aytdim, ukalar dedim deydi. Sizlarga bitta savol. Ibodat qilgani kirganda bosh kiyimni yechib qo'yish kim odati dedim deydi. Boshqa dinlarda cherkovga kirsa bosh kiyimni yechadi. Haligi maqol shunaqa, oldingizda shlyapamni yechaman deydi-yu, ta'zim u, hurmat ma'nosi. Uşenge hıcalat olup gitti ki balalı deydi. Nime geç şapka turup da başında okuyor tezkere kovalıp. Onu yetişin ibadet meselesi de başka dinli adamlarına teşbih mi kalı yaptı? Siz ular da bu teşbih bunu yaptı da. Ya o'zi boshlagan edi u kishi. Chunki muammo u kishini aytishi bo'yicha endi men o'zimni tahlilimni aytayin. Olovuddin Mansur rahimahulloh o'shni ustunlaridan edi. Har qanaqa ahli ilim, ya'ni e'tiborli ahli ilim bir masalani chiqarishdan oldin bu kishiga kelib maslahat qilardi. Olovuddin Mansur rahimahulloh qo'llaridan ushlab turgan ekan ularni. Yo jim turlaring, gapirmalaring ularga qarshi deb. Keyin masala shunda darajaga keldiki, bolalar oddiy oson narsaga ergashib ketadi-da, bu sal shunaqa narsa o'zi. Janjal boshlandi. Masjidlar ikkiga bo'linib ketdi. Domlani oldida Abdullah Domlani oldida yurgan 18 yil yonimda yurdi deydi. O'zim qaradim, hamma narsasini qilib berganman deydi. Kelib siz adashgansiz deb turibdi menga deydi. Endi dedi gapirmasak bo'lmaydi buni dedi. Keyin majbur bo'ldik chiqib gapirishlikka deydi. Chunki bular kirgan joyda ixtilof bo'ladi. Bular aralashgan joyda nafrat, janjal to'polon bo'ladi. Qayerda ko'rdingiz Maturidiy, Ahli Sunna, Hanafiyman deb yurgan odamni janjal qilayotganini? Ko'rmaysiz aslida. Faqat biz bechoramiz, har doim kaltakni yeymiz, indamay ketaveramiz. Endi kaltak yeb ularga yegan kaltagimizga qarshi javob qaytarsak bizni ko'prat deya berasizmi deyshyapti. Voy, meni urmasa indamayman. Uryapti meni axir. O'zimni ursa mayli, ustozimni uryapti. Unga tosh otyapti. Olib toshini qaytib o'zining peshonasiga otyapman men. Mayli, meni uslubim sal yomonroqdir, lekin jim tursana. O'sha ma'noda boshlagan ular. U darsda boshlagan, hozir yangi bir masjidga o'tdi. Endi har juma xudo xolasi suhbat qiladi domla. Rasa o'yin qilishdi va siyosiylashtirishdi. Imom xatib bo'libdilar. Noyib imom. Lekin har juma inshaalloh suhbat qiladi. Bilmayman qaysi masjiddaligini. Oldingi masjidni egalari har xullas har turli narsalarni o'yin qilishgan ekan. Abdulloh domla haqida o'zbek zabon musulmonlarini 90% ijobiy gap gapiradi-da, dinini shu odamdan oldi. Yoshlarning aksariyati shu odamdan oldi. O o'shda shu kishini hasad qiladiganlar bor. Men aytdim, yani yo'lda kelyotganda gapirdim. Men buni o'zimni tahlilim. Ular Abdulloh domla yoki o'tdagi Murodulloh domlalar aytgan gap emas. O'zimni tahlilim. Saylov bo'lib, men borgan kuni saylov ekan. Men bilmay borganman. Saylov kuni ekan. Saylov tugagan, saylov harom deb bir jamoa mitingga chiqqan, janjal xullas ancha gap so'z bo'lgan o'sha paytlarda. Keyin
Saylovgacha ham o'sha Abdulboriy degan bola bor edi. Abu Ja'far Madaniy degan. Madinada o'qigan, menimcha Madinada o'qimagan, Madinada yurib kelgan. O'sha Yusuf Davronga o'xshaganlarni ya'ni ixtiyoriga aqlini berib yuborgan bola. Men biroz bu bola haqida qo'porroq gapiraman, chunki qo'porroq gapirishga haqqim bor. Men bilan ichkada gaplashgan gaplari, yozishgan gaplarimiz bor. Men bu bolani bir kun barbuq ushlayman. İki og'iz ko'ziga qarab gapiradigan gapim bor buni. Keyin o'sha Murodilla domla aytgan ekanki, o'zi aytar ekan. Mana shunaqangi har xil turli odamlar gapiraveradi-yu imomlarga qarshi. Imomlar undoq, bundoq. Bularga qo'yib berish kerak. Kelib shular o'zi imom bo'lsin, xalq bilan ishlasin. Mana xalq bilan ishlaysiz. Imomlikni bilasiz qanaqaligini. To'g'rimi? Kim bo'lsa kelib dardini aytadi sizga. Dard eshitish bu oson emas. O'sha dard chekayotgan odam bilan tepa-teng dardlanasiz. Yani ham umrimizga Alloh taolo baraka bersin. O'lib ketadigan chimchi odam. Hammaning dardini ko'tarasiz. Shular ishlasin. O'sha Abdulboriy degan bolani bir masjidga imom qilishga. İmam qilgandan keyin bir hafta, iki hafta, bir oy, yarim oy ishlab, xalq uni qabul qilmagan. Xalq shikoyat qilgan qoziyotga. Bola bu bola bizga kerak emas degan. Bu men borishimdan oldin ancha oldin bo'layotgan ish. Bu kerak emas bu. Buni fikrlari, tushunchalari hamma yon dabdara qilyapti. Qilishib xalq ustidan shikoyat qilgan, qoziyot uni ishdan olib bo'lgan. Olib bo'lgan ishdan. İşten olib nuqta qo'yib e'lon qilishga qolganda saylov bo'lib qolgan. Saylovdan keyin e'lon qilamiz deb turishgan. Men saylov kuni bordim. Tavofiqni qarang. Saylov kuni bordim. O'tishma gap so'z yo'q. Qaytib kelayotganda men jonli muloqotda qaydandir shu bola xayolimga keldi-da. Sen bilan ko'rishmoqchi edim, kelmading dedim. Keyin uni ertasi kuni ishdan olib tashlashdi. E'lon qilishdi, ishdan olinganini oldim. Endi buni siyosiylashtirib, ana Abror Muxtor Ali keldi o'shga. İkide katta katta imamını işten op gitti. Küçüm mü kalayın? Bir payetler Mısır'da Abdullah Zufar'ı kamatıp koyuyordum. Mahmut Abdülmumun'u Ukrayna'da kamattırıp koyuyordum. Interpol'a zakas kıldı. Allah Ta'ala onların közü de bizde haybetliye kılıp kursatı getirdim. Allah'a hamd olsun. Mutlaka bizde alakamız yok. Biz tahlili karışlar bile ettik. Biz doğru çıkı yaptık hepimiz. Halk kabul kımagen bu balanı. Kabul kımagen. Yani nima deb gap tarqatyapti o'sha bola? Abdulloh domla Abdulboriyni ko'ra olmaydimish. Abdulloh domla Abdulboriyni ko'ra olmas ekan. Tashbih joiz bo'lsa, quyosh o botqoqda yotgan qo'ng'iz bor haligi tilla qo'ng'iz. O'shani ko'ra olmas ekan nurini. Quyosh qayoqda-yu, u qo'ng'iz qayoqda u? Abdulboriyni men gapirmasam hech kim tanimasdi u. Tanimak Hozir ham tanimaysiz, suhbatini eshitsangiz, ovozini o'xshatmaysiz ham. Bilmaysiz, unga qanday hasad qilishi mumkin. Abdulloh domlani o'zbek zabon musulmon odam har qanaqasi ovozini eshitsa taniydi, o'zini ko'rsa tanimasligi mumkin. Toshkentga kelib yuraman deydi, Toshkentga kelib savdo sotiq qilib yurarkan. Tanimaydi odamni. Gapirsam tanib qoladi deydi. Ovozidan tanib qoladi. Bir joyda qovun olyapman deydi. Qovunni kelishdim deydi, narxini kelishib endi pulni beraman deb shu narxi qancha yoki bo'ldi kelishdik desam ovozimdan tanib qoldi deydi. Nomanga tikilibdi dedi. Ha, o'sha odamman, pulini olasan deb majburlab cho'ntagiga tiqib ketdim deydi. Ya'ni bu odam kimga hasad qilishi mumkin? Hasad ya'ni bu shunaqa narsa. Demak, Abdulloh domlaga hasad qiladi ular. O'zlari aytayapti bu gapni. To'lqin domla men taxminim bo'yicha Rashodxonning masjidida imom u. Ha. Rashodxonning masjidiga imom u. İmom bo'lganligi uchun u joydagi bolalar fikriy tushunchalari ushlaqa odamlar. Ularning fikrini o'ziga chaqirishlikni eng zo'r yo'li Abror Muxtor Aliyga sakrash. Abror Muxtor Aliyga hujum qilsa, unga atrofida kim bo'lsa yig'ilaveradi. Menga qarshi Alkashni oldida turdi salafiylar. Alkashni Og'zidan guppullab aroq hidi kelib turibdi, shu bilan bitta mashinada kelyapti uyimga. Salafiy. Ha. Keldi, kelganiga yarasha ko'rdi o'zi ham. Misol uchun. Nasroniy bilan bahs qilyapman, nasroniy, missioner.
Nasrani aytibdi ki, sizlarning kitobingizlarda Alloh 5 ta narsani qo'li bilan yaratgan, deyapti. Men aytibmanki, sen tushungan a'zo emas bu. Qo'lni aynan Alloh o'zini qo'li bilan odam yashagansingina yasagan degan gap yo'q. Desam, salafilar shunaqa deydi-ku, deyapti menga. Men aytibman, salafilar bilan kelib mendan so'ra, deyapman. Qo'shilib kel, deyapman. Bir kun o'tgandan keyin Abdurrohim Shoshi degan salafilarni echki emari o'sha mavzuni kesib qo'yib qo'yibdi. Salafilarni yoqlab, nasroniy bilan menga hujum qilyapti. Nasroniy bilan ham birlashadi bular. Ya'ni islom ummatiga bularning foydasini xalq tarix ko'rgani yo'q. To'lqin domla shunaqa qildi. Menimcha taktika qildi. Shunaqa qilsa, shunaqa gap gapirsa go'yoki odamlar uni qabul qiladi. Keyin telefon qilganimda eshitdingizmi? Taqsirim hazratim, taqsirim hazratim. Yana 29 minutlik gapim bor. Gaplashganimiz bor. Turibdi u menda. O'tda bo'yniga qo'yganman har bitta narsani. Aytgan gapiga dalil so'raganman. Yo'q dalil. Men bilmabman, uzr, men bilmabman, uzr bilan ketgan. Keyin u yoqdagi o'shni siyosatini bilmaymiz-ku biz. Qo'yaymi desam, u yoqdagi o'sha bir ikkita yaqin o'rtoqlarim, tanishlarim, ahli ilmlar qo'yman kerak emas deydi. Kutib turibman, qo'yayotganim yo'q. U domla hozircha jim. Jim bo'lsa biz ham jimmiz, qaytsa yana qaytamiz. Çıkış mıldı? Subhanakallahumma ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve âhiru davana en elhamdülillahi rabbil âlemin. Bununla dua kılsınlar. Bilim olup,